Yozda dam olish maskanini ochib, basseynli dacha biznesidan daromad qilishni o'ylayapsizmi? Yoki o'zingiz uchun salqin, katta bog'li hovli xohlaysizmi? Bu joy ikkala orzuni ham amalga oshirishga yaraydi. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Yana shunaqa zo'r joylar hali oldinda. Hovlida basseyn ham qurilgan. Suvi качалка orqali to'ldiriladi. Maxsus испанский filtr o'rnatilgan. Demak, yoz kunlari oilaviy hordiq chiqarish yoki biznes qilib daromad olish imkoniyati qo'lingizda. Hovli atrofidagi tabiiy ko'kalamzor, basseyn va keng maydon bu joyni haqiqiy dam olish maskaniga aylantiradi. Uy bloki bilan qurilgan. Ichida санузел i bor. Kommunikatsiyadan свет mavjud. Ichimlik suvi sal nariroqdan olib kirsangiz bo'lgani, tayyor holatda. Bunday joy hozir topilishi qiyin. Xohlasangiz shaxsiy dacha, xohlasangiz yozgi biznes maskani. Narxi esa 70 ming dollar. Yana kelishiladigan joylari bor. Manzili esa Dang'ara tumani, Naymanchada, Kichik Minglar ko'chasida joylashgan. Egalarini raqami описание da, bemalol kelishib ketaverasiz. Shunaqa yoshligidan uyimga basseyn quraman degan do'stlaringizni xursand qilib yuborib qo'ying.